Assalomu alaykum, Savdo olami kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari, mol, qo'y hamda chorva ishqibozlari. Bugun 22 fevral, haftaning yakshanba kuni, 2026 yil. Bugun biz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, Marg'ilon kombinat qo'y bozoriga kelganmiz. Qo'y narxlarini yoritishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato kamchiliklari bo'lsa, uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa, layk bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shunda biz kirgizib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Bozorlarimiz lokatsiyalarini Telegram kanalimiz bor, Savdo olami deb nomlangan, o'sha yerga joylab boramiz. Havolalarni описание hamda kommentariyalarda qoldiramiz. O'tib, kimga kerak bo'lsa, olishlari mumkin. Kanalimizga yangi mehmonlar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysa, ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'ryapti. Obuna bo'lib, layk bosib qo'yish tekin. Bizni video olishimizda yanada qiziqish uyg'otasizlar. Shuning uchun obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysa degan umiddamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, biz syomkalarimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, syomkalarimizni boshladik. Shu yerda bo'g'oz hamda tuqqanlari bor, ha, bularda. Bir ikkita qo'chqori ham bor. Bir ikkita qo'chqori ham bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bozorlarga baraka bersin. Qanaqa порода qo'ylarimiz bor bu yerda, aka? Har xil простой imiz ham bor, mana afg'onlarimiz. Afg'onlarimiz bor. Nech puldan nech pulgacha? 6 million, 5 million, 10 million. O'ziga qarab hammasi. Mana yerda chiroyli qo'chqorlarimiz bor, qo'zi qo'chqorlar. Arashanmi? Arashan порода. Nech pul deyapsiz? 1,5 ming. 1,5 ming. Qo'zimi hali? Tishini bitta ko'rsatib qo'ying. Qo'zi ekan hali. 1,5 ming. Bo'ylari ham bir 85 atrofida bor shekilli, ha? 1,5 ming kami bor. Sog'liqlar qancha? Yana sog'lig'ingiz yaxshi. Arashan, sog'liqlarimiz yaxshi. Bo'g'ozmi bu? Bu bolasi bor buni. Bolasi bormi? Qaysi bolasi? Bolasi mana shu yerda, mana. Shetda, shetda. Nech pul deyapsiz buni? Mana bolasi. Ha, mana shu kattami? Ha, bolasini ham jonivor. Qo'chqormi bolasi nima? Bolasi, bolasi. Qo'chqormi? Bolasi qo'chqor ekan. Nech pul? Buni puli 2000. 2000 kami bor. Kami bor. Доставка miz qayergacha? Shu uni yo'q, buni yo'q. Shu vodiy bo'ylab xolos. Qolgan joylargacha. Hisor ekan bu. Buniki ikkitalik. Egizakmi bu? Egizak. Bo'ylari 90 ga yaqin bo'lgan sog'lig'imiz. Katta sog'lig'imiz ekan. Nechinchi tug'ish bu? Tishi nechta? Bunisi bir tishi. 6 tish ekan. Oltish, uchinchisi. 6 tish, uchinchisiga ekan. 25 million. 25 million? Ha, ikkita bolasi. 25 million kami bor. 25 million kami bor. Mana bular 6 million, 6,5 million. Bo'g'ozmi bular? Bular bo'g'oz, ha. Bo'g'oz 6 million, 6,5 million. Xo'p, qani, ishqibozlarga bitta nomer aytib yuboring, tog'a. Nomerimiz 409 Nechilik? 90lik. 90lik 409 90 90. 90 90 ga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ena bola. Yaxshi qo'ylar bor. Tish, to'rt tish. Va oqimiz nech pul mana shunimiz? 8,5 ming. 8 million? Ha. Bolasi bormi yo bo'g'ozmi? Bular bo'g'oz. Bo'g'oz ha bular ha. Mana hali chiroyli. Mana ena bola. Bularni ham uzunligini qarang. Quloqlari ham 20 dan oshiq. Qo'y qiladigan ekan. Yaxshi sog'liqlar bor ekan, uzun uzun. Bu afg'onni qancha deyapsiz afg'onni? Afg'on bu ham. Bu nimasi bor? U yelinida. Ha, yelinida bezi bor ekanda buni. Ha? Nech pul deyapsiz buni? Bu shunaqa 15 million. 15 million. Shu 1,5 ming deyapti, o'ziga so'mga tushdi. 15 million kam bor ekan. Risolat o'qimosligi. Mana endi yaxshi sovliqlarimiz, ha. Bitta egizchil variantidan va uchta bo'g'ozimiz bor ekan. Katta sovliqlar. Bu nechinchi tug'ish egizchilimiz aka? Ikkinchi. Bolalar nima? Qo'chqor sog'liq. Qo'chqor sovliq. Nech pul? 17 million deyapti. 17 million. Aha. 17 million kam bu. Bo'yi ham 85 dan baland ekan. 85 dan baland. Bu so'liqlarimiz qanchadan bu bo'g'ozlarimiz, aka? To'lovlar 1300. Qancha? 1300 dollardan. 1300 dollardan. Qanaqa порода bular? Arashan порода. Ne suringchi? Quloqlari 20. 1300 dollardan. 21 plus o'lchagansiz, ha? Bo'ylari qancha o'lchagansiz bo'yini ham? Bo'ylari 85. 85 plus, ha? 85 plus. Qanchada tug'adi bular? Uch bo'lsa bir oyga borib bormaydi. 20 kunda tug'adi. Bular ikkalasi, ha? Buchi? Bu kechkiroqmi? 1,5 oyda tug'adi. 1,5 oyda. Xo'p, mana shu uchalasini bitta joyga olsa qancha qilib berasiz? Qayergacha доставка bor? Samarqandgacha bor, 1300 dan bera olamiz. Доставка si ichida, ha? Nomer ayting ishqibozga. 91lik. 91lik 661 661 37 37. 37 37. Aytamiz. Liniyali qo'chqorda qanaqa liniya? Endi aytib qo'ying endi. Sharpay liniya. Shalpay liniya. Shalpay liniya qo'chqordan qochgan ekan. Ina bilan bo'lish qancha qilib berasiz? 16 millionga beramiz. 16 millionga. Aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, mana yana bo'g'ozmi hammasi? Bo'g'oz so'liqlarimiz. Bo'ylar 90 ga yaqin bo'lgan. Arashan порода. 90 plyusmi? Ashasi 90 plyus. Ular 90 ga yaqin ekan, ha? Shu yosh aka, 2 tish 4 tish qo'ylar. 2 tish 4 tish. Necha oylikdan bo'g'oz? Qo'chqorni man qo'shmagan bolam aka. 10 kunga tug'adi deganligimda qo'chqorni man qo'shmagan. To'g'risini aytish kerak. Ha, yaq, o katta sigirimiz ham ketyapti. Bo'g'ozligi bo'g'oz ammo. Bo'g'ozligiga bo'g'oz garantiya berasiz, bo'g'ozligiga, ha? Bo'g'ozligi. 2 tish 4 tish. Qaysilar 4 tish buni? Mana 4 tish. Bu ikkalasi 2 tishdan, ha? Narxi qanchadan deyapsiz endi? Buni 20 deyapman aka. 20 million. Bo'ladi 13 milliondan. 13 milliondan. Toza qonli arashalar, quloqlarni o'lchaganmiz. Aka, quloq mana o'zi o'lchash shart bor. Shapalaqdan ham ko'p. Katta bo'lib yotdi quloqlar. Haqiqatdan 20. Mashina ekansan, 19 Yo'q plus. bozorda, unaqa yo'q. Aynan tomosha qilib 9 20 bo'ylari ham juda katta. Bularda 13 dan, bularda 20. Kam va qayergacha доставка miz bor? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Yana bormi boshqa bulardan? Ha, qo'y tayyor aka. Ishqibozlarga nomer ayting. 90 90 274 274 20. 40 20 ga aloqaga chiqib yuborasizlar mana. Yaxshi sog'liqlar sizlarga. Mana yana bo'g'ozlardan necha tishdan bular? 4 yosh, 5 yosh. 6 yosh. 4 tish, 5 tish, 6 tish. Mana yerinlarini olib ber o'zi. Mana Ha, bir oy vaqt bor. Arashan, Edilbay chatishgan so'liqlarimiz, ha. So'liqlar. Hammasini bo'ylari akalar 85 dan baland, 90 ga yaqin bo'lgan so'liqlar. Katta so'liqlar ekan. Nechi puldan deyapsiz? 8,5. Qayergacha доставка qilib beramiz? Toshkentgacha? Toshkent Samarqandgacha. Endi 11 ta ololmasa bir 4 ta 5 ta olsa ham qilib bera olasizmi? 9 9,5 tanlab olishaveradi. 9 9,5 dan kami bor. Kelishtirib berasiz, ha? Soliqlarimiz. Yeb ichish soliqlariga bir haftaga javob, ha? Nomer aytingchi ishqibozlariga. 91 91 066 066 20 20 02 ga aloqaga chiqib qolasizlar. Mana soliqlar zo'rlar. Ena bola ishqibozlariga ena bola qo'ylarimiz bor ekan. Savdolar ketyapti. Aka, ena bolalar qanchadan qanchagacha bor bu yerda, akajon? 7 milliondan 10 milliongacha. 7 millionligi qaysi bitta ko'rsatib yuboring? Mana 7ligi. Bolasi nima buni? Qo'chqor bolasi. 10 millionligi. Mana 7 millionligi. 10 10 million. millionligi mana katta bolasi. Bolasi katta qo'chqor. 7 milliondan 10 milliongacha. Hozir odam bilan gaplashib qoldi. O'sha qolsa. Yeb soliqlariga javob, ha? Javob behijolat bilan. 7 milliondan 10 milliongacha tanlab olishaveradi. Ular ham sizdanmi? Ha, ular bo'g'ozlar. Bo'g'oz nechi puldan bular? 5,5 milliondan ulgurchi ketaveradi ular. 5,5 milliondan, ha? 2 tish, 4 tishmi ular? Ha, 2 yashar, 4 yashar. Ikkitadan uchtadan. Ikkinchi, uchinchisiga bo'g'oz qo'yiladi. Ularni ham bo'ylari 80 dan baland bo'lgan so'liqlarimiz. Mollar bitta kichkinalari bor ekan. Qolganlari yaxshi. Mana ena bolalar. Bolalar nima bu? Bolalar hammasi ikkovsi Egizak. Aha, sog'liq. Ikkovsi ham sog'liq. Oyi cho'q. Qo'chqor. Nechi puldan deyapsiz? Ularni 9 milliondan o'tib beraman ekanlar oshiga. Tanlashiga 9 milliondan o'tib berasiz. 9 milliondan kami bor. Buncha? Bo'g'oz bu qancha bu? Bu 5,5 million kam bor. 5,5 million kami bor. Yosh savdogor ukalarimiz. Bo'lajak savdogarlar. Egizchini qancha qilib berasiz? Egizini 12 kam bor deyapman. O'tib beraveraman. 12 million kami bor. Qo'chqorimiz baraka bo'libdi. 5 million 50 ming, ha? 5 million 50 ming. 5 million 50 mingga. Qo'zi qo'chqormi deyman, ha? Shunaqa shekilli. Qo'zi qo'chqor ekan. Baylab turibdi. Hurmatli obunachilar, mana Jizzax zominni qo'ylari, ha? Zominni qo'ylari Orif cho'ponni boqilgan qo'chqorlari. Katta qo'chqorlar. Nechi puldan deyapti buni? 15 dan Kam bor. 15 milliondan kam bo'ldi. Javob bering otaxonga. Mana Jizzax qo'ylari, semirsa qanaqa bo'ladi? Ustini qarang, ular xontoqda bo'lib ketgani. Ustiga chiqib yotsa ham bo'laveradi. Bitta aylantiring chiqib qolmaqamdi. Mana qo'chqor zo'rlar. Qarang. Dumbalarni qarang. Bo'ldi, qiynama. Bir joyga hammasi qisilib olyapti. Laykni bosib qo'yasiz. Bitta laykni bosib qo'y. Ismingiz nima? Azizbek. Azizbek. Orif aka o'g'limisiz? Azizbek cho'pon, mana bo'lajak cho'pon. Orif cho'ponni qo'ylar. Mana yana qo'chqorlar. Mana Orif akani o'zi. Assalomu alaykum. Orif aka, tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Gigant qo'chqorlarni ko'rsatdik. Nechi puldan ular aka? 15 dan deyapmiz kam. 15 dan kam bor. Necha kilo chiqadi tortgansiz birontasini? Yo'q, tortmagan. Tortmagan 100 tepasidami yo 100 kilodami? Go'shtimi? Yo kilosi tirik bersa. Ay, go'sht 100 kilo qo'ylar bor yerda. 100 kilodan oshiq. 15 dan bo'ladigan qancha? Bo'ladigan 13 dan bo'lsa beraman. 13 dan, ha? 13 dan bo'lsa beradi. Bularingiz qanchadan? Ular 7 dan deyapmiz optimga. 7 dan. Tish buzmagan qo'zilar, ha? Qo'zi. Qo'zilar yo'q, tish buzmaganlar. 7 dan olib chiqib. Necha pul bo'ldi qo'chqorimiz? Tortib kelyapmiz. Tortib kelyapmiz. 84 ming. Tortishib kelyapti. 7 dan deyapsizmi? 7 dan kami bor. Optimga tanlab olishgach. Tanlab olishga 7,5, 8 o'ziga qarab 6,5 ligi ham bor. 6,5 ligi, 7,5, 8 ligi ham bor ekan mana. Zominni qo'ylari. Marg'ilonga ham kelaverasizlar. Bittami sizdan aka? Kichkina olib beraver, katta olaman. Ishqibozlariga nomer aytib yuboring. 93 290 26 02. 93 290 26 02 ga aloqaga chiqaverasizlar. Surxondaryoni qo'chqorlari 6 tasini 6 milliondan naqd qilishyapti, berishmayapti. Qo'yiga pul berasiz. Qo'yiga pul berasiz. Azizni xudo xohlasa baraka topasiz. 200 ming so'm berasiz. Ikki marta kelgan. Yo, boy bu. Akamga gulini tanlatib 6 ta Surxondaryo qo'chqorlari. Ichida bor, hammasi bir xil emasda, kelib o'zing. Mayli, yana sizga shans, barakadaki yana bitta ajratib olaverasiz, yoqmagan. Qo'yni o'zi tanlab bo'ldi. Ichida bor-da, endi yo'q emas. Mana shu qo'y otasi ekan shularni. Shunda ziyat bo'lib ketadi. Mana shu qo'chqorlarimiz. Mana yana katta qo'chqorlarimiz. Qanchadan deyapsiz bularni aka? 15 milliondan deyapmiz aka. 15 milliondan 4 tishmi? 4 tish. 4 tishdan 15 million. Chori qo'y. 5 million. Bular qanchadan? Ular 5 milliondan deyapmiz aka bir joyga. Bir joyga 5 million tanlab olishgach. Olishga kelishamiz. Nechtasini olyapsiz tog'a? Xuddi bunaqa og'riyapti ekan. Qaysi? Qilib ketadi, arzonroq beradi. 5,5 ming bering aka. Qayerda qo'ylar, aka? Surxondaryo, Bobotogniki. Surxondaryoni qo'ylar. Surxondaryo, bu yerga ham Qashqadaryo, Jizzax, shu yerdan ham qo'ylar keladi. Kelaverasizlar. Alo. Mana bu yerda ham qo'chqorlar bor. Qayerdagi bu qo'chqorlar? Qashqadaryo. Qanchadan ekan? Nech puldan? 6,5 ming aytyapti. 6,5dan. 6,5dan. Tanlab olishgachi? Alloh 7,5 million. 7,5 milliondan. Kami bor ekan. Holatga qarab. Mana akalar, urug' boplari ham bor ekan mana. Qo'zimi hali? Qo'zi aka mana. Qani? Hali qo'zi ekan. 9 oylik qo'zi. Qanchaga berasiz mana shunisini? 7,5 million deyapman, o'zi baho deyapman, kami bor. 7,5 million. Bor ekan shunaqa urug' boplardan, ha? Ishqibozlarga nomer ayting. Urug' boplardan topib beradilar shunaqalardan. Ha, aka tagi serob telefon qilishaveradi. Nechilik? 99lik 99lik 875 875 98 08. 98 08 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana yana Jizzax qo'ylaridan. Nech puldan ekan bu qo'ylarimiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Siz yaxshimi? Zomin Bular qo'ylar. 7dan kami bor ekan. 7dan nechta bor soni? Soni 20 ta. 20 ta. 7dan 7 6,5 taraf. Nagi tarafi 6,5, bu tarafi 7, ha? Tirikbez necha kilodan aylanadi? Necha kilodan necha kilogacha bor? 70dan 80dan 80dan 55 kilogacha bor. 55 kilogacha. O'sha ikkitasi keladi. Bitta kichkinamiz bor ekan. Hozir keldi, shu yerda 80 kilogacha. Yashatdama. Ha, ana qilavering, yo'q, yaxshi, ma'qul. Bu tomoni qanchadan dedingiz? Bu tomoni 6,5dan kami bor. Zominni qo'chqorlar. 700 ming so'm bo'ldi. 6 million 700. Hoji akaga pochinga berdim, ehsonga ekan. Ehsonga 6 million 700 ga. Bo'ylari 80 dan baland, ha? 80 dan baland. Necha kilo chiqadi mashinangiz? 85 kelsa beradi. Yo'q, 85 kilo kelmaydi. 80 kiloga borib bormaydigan qo'chqor kilosi. Mana yana qo'chqorlarimiz. Qanchadan ekan bu qo'chqorlar aka? 6dan kam. 6dan qayerdiki? Chetga o'zi nima? Marg'ilonnikimi? Qo'ylar. O'zimizni mesni qo'ylar. Qo'zi ha hammasi, ha? Ikkita oldidagilar tushib yurgan. Mana yaxshi qo'chqorlarimiz, ha? Katta qo'chqorlar. Assalomu alaykum, Hojiboy, necha puldan ekan? 12 milliondan aytyapman. 12 milliondan kami bor. Mana shu tishi nechta? Ikkitami? To'rttagisi ikki tishmi? Yo'q, bu ham shunaqa. 12 milliondan kami bor. Yaxshi qo'chqorlar. Uzunligi ham uzun. Qo'zilarimiz bor ekan. Tog'a, qo'zilar necha puldan ekan? Savdo qilishyapmiz. Qo'chqor sovliq ekan qo'zilar. Egizaklari bor. Qanchadan qanchagacha bor ekan? Ikkitami Davron? Ha, ikkita ekan. Ozarbayjondan turib qoldi. Ha, bo'ldi, aytamiz sal. 2 million 200 mingdan tortib, Ha. 4,5 milliongacha qo'yib bor. Qani 2 million 200 ga bitta ko'rsating. Qo'chqormi, sovliqmi? Soliqcha. Sovliqcha. 2 million 200 dan tortib 4 milliongacha deyapsizmi? 4 milliongacha. 4,5 milliongacha. Ha, mana 4,5 million. 4,5 milliongacha. Qo'chqor, qo'chqor. Qo'chqor. Mana shu yerda qo'chqorlarni tanlab olsa, mana shunaqalar qo'chqor mollar. Ha, qo'chqor egizak bor. Egizak. Tanlab olsa qanchadan qilib berasiz? Bo'yi bir xillarni olsa. Qo'y o'si yo'q aytaymi yo'q. Ha. Qo'y o'si yo'q, mana shu yerda 12 ta qo'y bor. Xo'p. Bitta joyga olaman desa 3 million 600 ming so'mdan qilib beraman, hammasini bir joyga. 3,5 million. Dastavka qilamiz. Misol yo'lda. Vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz. Bepul. Qilganlar kelishamiz. Kelishamiz. Nomer aytingchi. 95lik 95lik 064 064 09 09 99 09 24 soat 99. Telegram, WhatsApp hamma bor. Aloqaga chiqaversa, tagi bor ha, so'li. Kanalingizda mani chiqsa, Bo'ldi, savdo olamiz, ha? Bo'ldi, aka, xo'p. Mana qo'zi qo'chqorlarimiz, ha. Nechi puldan deyapsiz? 4 milliondan deyapman. 4 milliondan kami bor, a? 3 oylik qo'zini. 3 oylik qo'zi. 4 milliondan kami bor. Qo'zi qo'chqorlar. 3-4 oylik bo'lib qolgan. Bo'ylari ham shu 60-65 atrofida bor. Mana shu qo'chqorimiz 4 million 700. Baho berishyapti, berishmayapti. Qo'zi qo'chqorimiz. Bitta eron aytamiz. 5 ga olalasizmi? Yo'q, 5 ga olamiz. 47 47. Yo'q, unga beramiz. Yo'q, unga beramiz. Mana shu akani gapi. Yo'q. Og'a, o'zingizdan bilib. 250 farqi qo'l bilan. Hali boqishi kerak. Boqib, rahmat. Yo'q, qo'l. Qo'lni qo'y, og'a qo'ylar. Qo'shib olasiz. Xudo xolasa arzon sotyapman, xudo xolasa rahmat aytaman. Berasam 47 ga. Aka 5 millionga. Mana qara gap. Mana Surxondaryoni hali savdo bo'layotgan qo'ylari 6 million 50 dan 6 tasi. Baraka bo'ldi. Yaxshi qo'chqorlar ekan. Qo'zi ishqibozlari yana qo'zilarimiz. O'zimizni shet qo'zilar bilan. Qo'chqor sog'liqmi aka? Ha, qo'chqor sog'liq. Necha oylik? 3 oylik. 3 oylik atrofida. Qanchadan deyapsiz? 3 million 800 dan yo, nimaga bo'lsa? Optimga. 3 million 800 dan kami bor. Qo'chqorlarni tanlab olsachi. O'sha narxda ketaveradi. Ketaveradi. Qayergacha dastavkamiz bor? Dastavkalar bor aka, O'zbekiston bo'ylab. Bunimiz nechi bu? 70 mi bunu? Taxtamiz? Ha, o'sha olsa kerak. Taxtamiz. 70 gacha bo'lgan ekanda, ha? 70 bor. 70, 65 dan 70 gacha bo'lgan qo'zilarimiz ekan. Ishqibozlarga nomer aytingchi. 93lik 93lik 973 973 58 50. 58 50. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda ham bor ekan qo'zilarimiz. Qanchadan bular? Bu aka 3,5 dan. 3,5 dan kami bor. Kami bor, ayri bor. Nima bu? Qo'zimi? Faqat siz, ha, qo'zi. Qo'zi. Qo'chqormi degani? Qo'chqor sog'liq. Qo'chqor sog'liq. Aralash. 12 ta. 12 dona. 12 dona. Qo'ylar charchadi, turaverib obunachilar qarayapti, nima olishmayapti aka. Olishadi-da, siz sal yo'lida qilsangiz olishadi. Yo'lida bundan ortiq olmay, 3,5 dan yana xayri bor deyilyapti. Xayri bor. Qayergacha dastavka qilib berasiz? Toshkentgacha dastavka. Toshkentga. Nomerni aytingchi qanday bo'lmasa? 91lik 668 668 20 20 27. Topib beraverasa ko'proq so'rasa ham, ha? Telefon qilaverasizlar mana qo'zi ishqibozlar. 18 million. Beshtasi, to'rttasi. Qanchadan ekan? 4,5 dan deyishyapti. 4,5. Bermadimi? Ketaversinmi? Og'a, 4,5 dan ish bitmay, o'z xolis gapiring deb ish bitadi. Haligi men qara qancha bir qarab. 2 oylik, 3 oylik kichkina. Har 40 40 sifat ko'rsatamayapti. Men o'ng deb kelishdik. To'g'ri yo'q qolsan kelma baq. Sen aşağıda 100 ming qo'ying, 200 qo'ydimi? Yo'q. To'roviga 100 ming usti. Ana. Mannab tog'a maydalashmaylik, astoydil gapiring, yurakdan gapiring, ish bitadi. Oluvchini ham cho'ntagiga qaraysan. Nima san taraf bo'laman? Men bag'da ham cho'ntagiga qarash Yo, siz kerak. ikki taraf, voy, ikki safardan beri u tomonda o'lyapsiz. Men конечно olaman men bular talashib. O'tgan safar ham qo'ylarni. Takingiz bormi chiqargan? Qani ko'raylik. 82 ga ololmaysizmi? Arraga sotasanmi? Yo'q, to'g'ri. 81 ga. 81,5 ga beraman. 82 84 beringmi? Hop. Aka, siz gapimni oling. Oling. Oldingizmi? Yo'q, 82. Hop, oldingizmi shular gapini bo'ldi, qo'yib yuboraman. Oldingiz. Oling. Nosirjon. Bersa oling. Qarang, eshiting. Yomon gapirma. Xursand bo'lasiz hali. Mayli, qo'yib yuboraman. 82. Yo'q, to'xtang. Oling. Ikkala qo'chqorimiz. 8 million 200. 84 beravering. Yo'q, eshitib tur. 82 bo'lmaydi. Bo'lmaydi? Shu mana uni. Men mana. Oldi, bo'pti. Xursand. 81 ga bo'ldimi? Ya 82. 82. Aka, 82. Ya 80. Ya, ishni bitirolmasan qo'l beryapti. 82 ham yo'q, 81 ham emas. Ikkovlangga arra 50 mingdan. Ha, aka o'sha 50 ming bilan Bor ish baraka. bitadi. Bor baraka deydi. 81. Tavakkal. Bor Hozir baraka. sizni Xursandmisan? Shu videoga olyapsizmi? Ha. Qo'y sotayotgan akalar, bo'ladiganni aytib sotmanglar, baland aytib turaveringlar. Mana shunaqa bozorda bo'ladigan aytib bersam o'tkazib olaman deyishaveradi xaridorlar. Ko'rdingizmi? 83 ga oldingizmi? Barakasini bersin. 82 ga oldingizmi? Oldi 82 ga oldingizmi? 82 ga. 82 ga oldi. Ko'rdingizmi aka? Bozorda ichkari dehqon ham bermaydi 82 ga bunaqa. Ikkita qo'yimiz. Oldingizmi 82 4 million 100dan. 100 mingdan foyda qilyapti xolos aka. Yo'q. Ya, bermayman. Bermayman. 82 bersa 100 mingdan foyda qilyapti. 1 kilo go'sht ham 160 ming aka. 100 mingdan foydasi berib yuboryapman. Ko'rdingizmi? 82 ga. Oling gap. Aka holati bilan beraman. Yemasa ichmasa yo'tali bo'lsa qaytarib olaveraman. Sinovi bilan beryapman. 100 ming so'mdan foydasi Ha, ko'rdingizmi? Oxiri qolgani uchun. Bor baraka. Bu dehqon gapirmaydi. Bor baraka. Oling. Oldi. 16 Mana ming so'mdan cheki. chekini ham berib turganman. Ne cheki? Mayli aka. Ikkita qo'chqorimiz baraka bo'ldi. Qolasiz. Telefon nomerni yozib oling. Oldi yozavering. Uchtasi 14 mi? Uchtasi. Uchta qo'chqorimiz, qo'zi qo'chqorimiz 14 million. Yo'q. Yo'q. To'xtab turing, men egasiga telefon qilib ko'ray. Bering 14 100 ming. Bor aka. Ham to'g'ri kelmayapti. 14 ga bering bo'lmasa 100 ming nazaringiz kirmasin. Bering endi xayrli unaqa qiling. Uchta qo'chqorimiz. Akram aka. Hozir arzon aytib qo'yganimga javob bo'lib Yo'q, qolyapsiz. men sizga arzon Man aytdingiz. misolda aka qo'yim qolmagani uchun beryapman sizga aka, bo'lmasa aka u boshqa odam aka bu Mana qo'ylar. aka qo'ylarimiz. Nima deganda hali 51 dan sotaman. Yo'q, haligilar qildi. Shu yana qaysinisi? Uchinchisi. Mana kattasi bittasi. Bittasi. Bo'ldi, baraka. 14 million, 100 deyishyapti. 14 million. Siz qanchadan aytyapsiz? 14,5 ga o'tib beraman. 14,5 ga o'tib beraman. Ha, ozgina Klient qolibdi. aka. Bo'ldi. Chiroyli 14 millionga xursandmisiz? Ya 100 mingga Ya, qo'ydik. to'xtab turing. 100 mingdan chachilyapti xolos. Bor, bor. O'zi 100 o'tib bersinlar, 14 ga tushib boradi. 14 million 100. Beringlar endi, ey, ikkovlang ham tanish odamsiz. Bo'lsa olaveradi. Xayrullo, ey, 14 2. Oladi gapni. Ha, ber 200 ga. 14 2. Uchovgami? 5 million siz 46 dan deyapsiz. Man hozir Beraverasiz, ishonaverasiz. Ber, beraveradi-ku bunaqa yo'q. 14 200 baraka. Baraka, ey, Ha, qo'ygan. ber 200 ga. Ha, yengil baraka ber. Ha, unaga yo'q, hali bag'am. Aka, 200 ga oling deyman. Ha, yengil baraka ber. Dangalingiz qattiq qoldi aka. Bilmayman, Bo'lmasa monisini olib bular nima qilmasdan Borim Man 100 ga 100 ming. 14 million chiroylikka oldim. Bitta telefon qiling aka, ma'qul kelsa olsin, bo'lmasa mana sotib yuboraman Akram aka. 14 millionga oldim. 100 ga 100 ga. Cho'rini tashlang boshqa. 14 million, 14 million 100 mingga baraka bo'ldi. Yuzlab qo'yaymi? Obunachilar, bu yerda qo'y juda ham ko'p. Kelaverasizlar. Optim tomonlari, dehqon tomonlari ham mol bozoriga qaraganda qo'y bozorimiz juda ham katta. Bibir juda ham ko'p. Zotli deysizlarmi, urug'likka deysizlarmi, ehsongami, oddiy qo'ymi, hammasidan topsa bo'ladi. Bozorimiz juda ham katta. Shuning bilan syomkalarimiz yakunlandi. Qo'ldan kelgancha real narxlarni olishga harakat qildik. Keyingi bozorlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.